Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Pinoblok zakazlarimiz davom etib turibdi. Navbatdagi zakazimiz joy uchun 7000 qolgan pinoblok. Boshqa yerdan olingan pinoblok biza 7000 qolganini olib kelib berib turibmiz. Shunday sifatli, qattiq, barmoq kirmaydigan pinobloklar kerak bo'lsa, bemalol murojaat etaverasizlar. Xohlasanglar kelib tekshirib ko'rib, sifatini ko'rib, keyin zakaz etaverasizlar. İsmiyle gidip bir uyuna kaçtık. Gelini şöyle koymaz. Keyingi zakazimiz Maksim Gorkidan tovxona uchun pinoblok oldilar. Shuni yuklab berib beryapmiz. Xudo xohlasa bugun Bunun tayyor gelinde bu. pinobloklar sifatini gap yo'q. Mushlar sinmagan, cho'tki. Ko'rib tekshirib olaverasizlar.